Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana ikkita darvozamizni скидка ga qo'yganmiz, inshaalloh. Bittasi 108 лист dan bo'lgan high-tech fason листовой darvozamiz, bittasi штамповка печать darvozamiz high-tech ko'rinishda. Нержавейка lari gold цвет da bo'lgan. Birinchi штамповка darvozadan tanishtirib olamiz. Лист larga keladigan bo'lsak, 1 uchli стена dan bo'lgan. Profillariga keladigan bo'lsak, 6 ga 4 1 uchli стена dan foydalanganmiz. Taglariga обязательно 10lik швеллер dan foydalanamiz. Ikkita yoni, tepa стойка lari 8 ga 6 1 7 стена dan foydalanganmiz. Darvozamiz kvadrat metrga keladigan bo'lsak, скидка narxi 750 ming so'mdan qilinayotgan darvozamiz скидка narxga tushgani uchun 700 ming so'm ham demaymiz. 650 ming so'm ham demaymiz. 600 ming so'mdan butun vodiy bo'ylab darvozamizni установка qilib beramiz, inshaalloh. Darvozamiz размер lari keladigan bo'lsak, размер lari 3 metrga eni, bo'yi 3,5 metr ko'rinishda bo'lgan. Endi bu ikki qavatli 108 лист dagi high-tech fason darvozamizga o'tadigan bo'lsak, ko'rishlaringiz mumkin, o'ta ajoyib dizaynda tayyorlaganmiz. Tepalarni ko'rsalaring, lazerdan foydalanib, orqa tomonlari yopiq ko'rinishda tayyorlaganmiz. Tepa tomonlari дымоход tariqasida lazerdan foydalanganmiz. Endi лист larga keladigan bo'lsak, 108 плюсовой лист dan foydalanganmiz. Taglari, yon стойка lari ikkili стена dan foydalanganmiz. 8 volt ko'rinishda bo'lgan. Taglari обязательно 10 швеллер dan foydalanganmiz. Краска lari keladigan bo'lsak, servis kafolatimiz 5 yil ko'rinishda bo'ladi. Materiallarini garantiyasi ham bormi deydiganlarga, materialning garantiyasi, inshaalloh, 20 yil garantiya beramiz. Endi bu darvozani размер iga keladigan bo'lsak, 330 ga 3,5 metr размер da tayyorlaganmiz. Darvozamiz kimni uyiga tushadigan bo'lsa, darvozamizni 1 million 300 ming so'mdan qilinayotgan high-tech fason darvozamizni arzoncha variantda 1 million 200 million 200 ming so'm ham demaymiz. 1 million 150 ming so'm ham demaymiz. 1 million 100 ming so'mdan 330 ga 3,5 размер joylari tushadigan bo'lsa, 1 million 100 ming so'mdan vodiy bo'ylab darvozamizni olib borib установка qilib beramiz, inshaalloh. Размер lari tushadigan bo'lsa. Agar darvozalarimiz ma'qul kelgan bo'lsa, pastda nomerlar qoldiramiz. Inshaalloh, aloqaga chiqaverasizlar, darvozalarimiz yoqsa. Xudo xohlasa, olib borib установка qilib berishlari hamma yoq bepul. Agar yangi qildiraman deydigan insonlarga yangicha variantdagi darvozalarimizdan chiqqan, xudo xohlasa, kataloglarni olib boramiz. Joylarini, размер larini o'lchash, olib borib установка qilib berish, hamma joylari bepul bo'ladi.